issiq suv kerak. 4 kilo unga. Suv solamiz. Tuz solamiz. 3 osh qoshiq tuz. 300 gram yog' solamiz. Drojja solamiz. Kichkina qoshiqcha, bir qoshiq drojja. Xamirni yaxshilab aralashtirib, pishitib yig'ib olamiz. Suvimizni unga qarab solamiz. Bir xil ish sort undan uncha ko'p suv tortmaydi. 2-3 sort bo'lsa, suvni ko'proq talab qiladi. Xamirimizni yaxshilab pishitib olamiz. Yana ozgina suv quyib olamiz. Qanchalik ko'p pishsak, shunchalik yuzi yaltirab chiroyli bo'lib chiqadi. Mana xamirimizni pishitib oldik. Endi kichkina-kichkina zo'lachalar olib, yaxshilab achitib olamiz, issiq qilib o'rab qo'yamiz. 1 soat tindirsak, yaxshigina ko'tarilib chiqadi. Mana nonlarimiz ham ko'tarilib oldi. Açıp qaldı. Endi bunu yasab tayyor qilib olamiz. Mana nonimiz tayyor. Hammasini bir tekisda yasab nam bir urib olamiz. Tayyor. O'ti chiroyli yonyapti.
yaxshilab oqartirib olamiz. İçi oqarsa bo'ldi. Oqarib tayyor bo'ldi mana. Olur.